assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar va muhtaram imonli birodarlar najot yo'li nomli dasturimizga xush kelibsiz bugungi ko'rsatuvimizda sizlar bilan muqaddas kalomdan havoriy pavlisning rimliklarga maktubini o'rganishda davom etamiz oldingi ko'rsatuvimizda siz bilan iso Masihga iymon keltirgan o'y hayollari va istaklaridan tubdan o'zgargan iymonli odamning hayoti qanday bo'lishi haqida gaplashgan edik <Sessizlik> rimliklarga maktubining o'n ikkinchi bobidan boshlab maktubning oxirigacha havoriy paulis bizga hayotda o'zimizni qanday olib borishni va masidga bo'lgan ishonchimizning amaliy qismi haqida ya'ni iymonga rioya qilish yo'llari haqida o'rgatadi <Sessizlik> bilamizki biz quruq ishonchga tayanmasdan amalda qiladigan ishlarimiz orqali iymonimizni tasdiqlashimiz kerak iso Masihning havoriysi bo'lmish yoqub ham amalsiz iymon o'likdir deb aytgan yoqub o'z maktubida də shunday deydi ey birodarlarim agar biror kishi iymonim bor desa-yu, xayrli ishlar qilmasa nima foydasi bor bunday iymon uni qutqararmidi shunga o'xshab quruq iymonning o'zi amalsiz o'likdir ey ahmoq amalsiz iymonning foydasiz ekanligini nahotki tushunmasang xullas amalsiz iymon jonsiz tanaday o'likdir iso masihga bo'lgan iymonimiz bizning fikrlarimizni istaklarimizni va buning natijasida hayotimizni tubdan o'zgartirish kerak unga bo'lgan iymonimiz bizda rabbimizni mamnun qiladigan amallarni paydo qilish kerak shuning uchun ham havoriy paulis hayotimizda zarur bo'lgan amallar haqida o'rgatishda davom etadi oldingi ko'rsatuvimizda aytib o'tganimizdek iso Masihga ke iymon keltirganlarning hayoti dunyodagi odamlar hayotidan farq qilishi kerak iso Masihga ke iymon keltirgan inson bu dunyoning yo'l yo'riqlari bilan fikr yuritmaydi dunyoning yovuz ishlariga qo'l urmaydi dunyoning yovuz ishlaridan qolmaydigan iymonini kimga o'xshatsa bo'ladi bu odam xuddi fosiq qanday hayot kechirsa ya'ni takabbur o'ziga bino qo'ygan maqtanchoq boshqalarni past ko'rib o'zini o'zgalar bilan qiyoslaydigan qobiliyatlari tashqi ko'rinishi va ega bo'lgan narsalari bilan raqobatlashadigan birovning muhtojliklariga beparvo qaraydigan qiladigan yaxshi ishlarni ham o'zining manfaatini obro'sini yoki ulug'lanishini ko'zlab qiladigan odamlarga o'xshaydi havoriy paulus bizni ogohlantirib iymonlilar orasida bunday bo'lishi mumkin emas deydi biz xudoni ulug'lash uchun uning nomini yuksaltirish uchun yashashimiz kerak qiladigan barcha ishlarimiz xizmatimiz mana shu maqsadni ko'zlab qilinishi kerak bugungi ko'rsatuvimizda o'rganadigan haqiqatlarimizga yaxshi e'tibor berishingiz uchun va ularni butun qalbingiz bilan qabul qilib iymon amallarida ravnaq topishingiz uchun duo qilaman keling endi suhbatimizni davom ettirib rimliklarga maktubni o'rganishda davom etaylik havoriy paulus mavzuni davom ettirib shunday deydi muhtojlikda bo'lgan xudoning azizlariga yordam bering doimo mehmondo'st bo'ling iso masjidga iymon keltirganlar bitta oila kabi yashaydilar bir biriga chinakamiga g'amxo'rlik qiladilar oralarida haqiqatdan muhtojlik chekayotganlarga yordam qilib bori bilan bo'lishadilar va bir birlariga dalda beradilar to'g'ri bu, bu yerda ishlashdan bosh tortadigan dangasaligi yoki boshqa yomon xislatlari sabab muhtojlikka duchor bo'lganlar haqida aytilmayapti kalomning boshqa oyatlarida har bir odam o'zi mehnat qilish kerakligi haqida aytiladi kalom bizni dangasa bo'lmaslikka va topganimizni to'g'ri narsalarga sarflashga undaydi ammo hayotda turli sabablarga ko'ra muhtojlikka yuz tutgan birodarlarimiz bo'lishi ham mumkin ularga yordam berish har bir imonlining burchidir yuqoridagi oyatda havoriy paulus har bir imonlini yana bir narsaga undaydi bu mehmon bo'lishga afsuski oxirgi paytlarda odamlar orasida mehmon do'stlik yo'qolib ketmoqda ota bobolarimiz davrida hatto yot begonalarni ham mehmonga qabul qilib ularga xizmat qilgan holatlar juda ko'p bo'lgan hatto mehmon otangdan ulug'dir degan maqol qadimdan xalqimizda bor bu esa mehmondo'stlik juda muhimligini eslatadi iso Masih haqidagi xushxabar dastlab tarqalgan davrlarda xushxabar elchilari va o'qituvchilar shahar va qishloqlarni boshqa uzoq o'lkalarni kezib xizmat qilganlar ko'p hollarda o'sha yerdagi imolilar yoki notanish kishilar tomonidan mehmon qilinganlar ularning xushxabar yo'lidagi ehtiyojlari boshqalar tomonidan to'ldirilgan edi mehmondo'stlik haqiqiy imoniga xos xislatlardan biridir qadimda yashab o'tgan iymon otasi hisoblangan ibrohim payg'ambar yagona xudoga ishonchi bilan barchamizga o'rnak bo'ladigan namunadir tavratda ibrohim notanish uchta odamni mehmon qilganligi haqidagi hikoya bayon etilgan ibrohim ular uchun bitta semiz buzoqni so'yib ovqat tayyorlagani va issiq nonlar keltirib hurmat ehtirom bilan mehmon qilgani aytiladi oxirida esa ibrohim payg'ambar o'zi bilmagan holda yaratuvchi egamiz bilan uning ikkita qudratli farishtasini mehmon qilgani haqida o'qiymiz bu ajoyib voqea bu voqeadan kelib chiqadigan xulosa shuki biznikiga kelgan mehmonning lavozimiga qarab bizga qancha foyda keltira olishiga tayanishimiz kerak emas biz iso masjidga bo'lgan ishonchimiz bilan mehmondo'st bo'lib hammani ochiq qalb bilan rabbimizning nomini ulug'lash uchun qilishimiz kerak ana shunday samimiy mehmondo'stlikdan rabbimiz rozi bo'ladi va barakalaydi bundan tashqari agar iso Masihga iymon keltirgan birodarlarimizni mehmon qiladigan bo'lsak unda biz xuddi rabbimiz iso Masihni uyimizda mehmon qilgandek unga xizmat qilgandek bo'lamiz paul so'zini davom etib yana shunday deydi sizlarni quvg'in qilayotganlarni duo qilinglar ularni qarg'amanglar paulusning bu nasihatlari rabbiy iso Masih shogirdlariga o'rgatgan nasihatlarga o'xshaydi iso Masih tog'dagi vazida uni tinglayotganlarga shunday degan edi ruhan kambag'al bo'lganlar baxtlidir chunki osmon shohligi ularnikidir yig'layotganlar baxtlidir chunki ular, ular tasalli topadilar kamtarin bo'lganlar baxtlidir chunki ular yer yuziga ega bo'ladilar adolatga tashna bo'lganlar baxtlidir chunki xudo ularni qondiradi rahmdil bo'lganlar baxtlidir chunki ular rahm shafqat topadilar pokdil bo'lganlar baxtlidir chunki ular xudoni ko'radilar tinchlik o'rnatuvchilar baxtlidir chunki ular xudoning farzandlari deb ataladilar xudoning yo'lidan yurgani uchun quvg'un bo'lganlar baxtlidir chunki osmon shohligi ularnikidir odamlar men tufayli sizlarni haqoratlab quvg'un qilganlarida sizlar haqingizda yolg'on gapirib tuhmat qilganlarida baxtlisizlar sevininglar xursand bo'linglar sizlarni osmonda buyuk mukofot kutmoqda axir sizdan avval o'tgan payg'ambarlar ham xuddi shunday quvg'un bo'lganlar fikr hayoli dunyoning narsalariga berilgan insonlar qachonki ularni nohaq haqoratlasa ularni quvg'in qiladiganlarni qarg'amasdan nafratlanmasdan yomonlik bilan javob qaytarmasdan tura olmaydilar hozirgacha ko'p dinlar tish evaziga tish ko'z evaziga ko'z degan qonunga amal qiladilar ya'ni sizga yomonlik qilishsa siz ham ularga yomonlik qiling behuda ozor ko'rsangiz javob qaytaring deb ularga hanuz o'rgatiladi dunyo talablariga ko'ra yashaydiganlarning tillari qarg'ishga to'la biroq iso Masihga iymon keltirganlarning hayolida ham yomonlikka yomonlik bilan javob berish o'ch olish degan tushuncha bo'lmasligi kerak chunki rabbimiz va xalaskorimiz o'zining hayoti bilan bizga ibrat bo'lib yomonlikni kechirishni yomonlikka yaxshilik bilan javob qaytarishni o'rgatgan hatto iso massidni o'limga hukm qilishganida ham uni azoblashganida ham va xochga mixlab o'ldirishganida ham iso jallodlarni gunohini o'z bo'yniga oldi iso Masihning qalbida ulardan nafratlanish o'ch olish istagi hatto fikrida ham yo'q edi afsuski dunyo yomonlik qilganlardan nafratlanish va turli yo'llar bilan o'ch olish usulini qo'llaydi buning natijasida adovat davom etmoqda qon to'kish davom etmoqda yomonlik avjiga chiqmoqda biz iso Masihga iymon keltirganlar esa yomonlikka yaxshilik qilib duolarimizda hatto bunday odamlarning qalbini rabbimizning nuri yoritsin xudoning marhamati ularga yog'ilsin deb duo qilishimiz lozim albatta yomonlikka yomonlik bilan javob bermaslikni ba'zilarimiz eplay olarmiz ammo yomonlik qilganni qarg'amay aksincha uni duo qilish ko'pincha qiyin bo'ladi masalan ba'zi bir odamlar boshiga balo mendan emas boshqa yerdan kelsin deb yomonlik qilganga o'zlari yomonlik qilmaydilar lekin shu bilan birga qilmishiga yarasha yomonlikni boshqa yoqdan yoki boshqa bir odamdan ko'rsin deb tilaydilar iso Masihga ishongan inson esa faqat yomonlik evaziga yomonlikdan o'zini tiyish bilan cheklanib qolmay yana bir qadam oldinga tashlab o'sha yomonlik qilgan odam uchun marhamat so'rab duo qiladi biz masihiylar buni o'z kuchimiz bilan qila olmaymiz. faqat rabbimiz iso kabi fikrlaganimizdagina u bizga ko'rsatgan inoyatini va sevgisini anglab yetganimizdagina bularni uddalay olamiz paulus so'zini davom ettirib shunday deydi sevinayotganlar bilan birga sevininglar yig'layotganlar bilan birga yig'langlar aslini olib qaraganda yig'layotganlar bilan yig'lashdan ko'ra sevinayotganlar bilan sevinish ancha qiyindir biror kimsa qiyinchilikka duch kelgan qayg'u alam chekayotgan yoki yig'layotgan bo'lsa uning dardiga hamdard bo'lish kimse, bolsa, kuşulib, qiyin emas ammo biror kimsa muvaffaqiyatga erishsa hayoti farovon bo'lsa uning xursandchiligiga qo'shilib shodlanish ancha qiyin ko'pincha odamlar atrofdagilarning omadi chopganini ishi yurishganini ko'rganida bunga quvonmay aksincha hasad qiladilar hattoki hasadgo'yligi uni boshqalardan nafratlanish holatiga olib keladi iso Masihning ummatlarida de bunday xislatlar bo'lishi mumkin emas biz chin qalbimizdan qiynalganlar uchun birga qiynalib yig'lashimiz kerak sevinayotganlarning sevinchiga ham qo'shilishimiz kerak bularni faqat iso Masihda yangi tafakkurga ega bo'lganimiz orqali va muqaddas ruhning kuchi tufayli qila olamiz agar fikrlashda iso Masih kabi fikr yuritadigan bo'lsak va uning bizga qilgan iltifotini marhamatini va sevgisini anglab yetib qabul qilsak o'shanda bunday hollarda ham rabbimiz xohlaganidek ish tuta olamiz agar inson fikrlashda bu dunyoning noto'g'ri fikrlariga ergashsa u o'zgalarning sevinchiga sevina olmaydi aksincha hasad qiladi shayton va dunyo qo'llagan yolg'on tushunchalar esa shunday deb o'rgatadi va ishontirishga harakat qiladi quvonishga va barcha yaxshi narsalarga faqat sen o'zing loyiqsan boshqalarning muvaffaqiyati sening omadsizligingni ko'rsatadi agar senda ham ularda bor narsalar bo'lganda edi sen ham quvonarding rabbimizning haqiqati esa aslo bunday o'rgatmaydi uning biz uchun qilgan marhamati va yaxshiliklari biz munosib bo'lganimiz uchun emas aynan munosib bo'lmaganimiz uchun berilganini va bizning nopokligimizni va la'nat ostida bo'lganimizni iso masih orqali xudo ustimizdan olganini eslatadi bizning quvonchimiz va baxtiyorligimiz manbai rabbimizning o'zidir biz bu haqiqatni anglab olganimizda iymon keltirganimizda baxillik qilmaymiz boshqalarning quvonchiga quvonamiz yig'layotganlar bilan ham chinakamiga yig'laymiz birovning sevinayotganini ko'rib biz ham sevinsak ulardagi quvonch bizning qalbimizda ham quvonch va baxtiyorlik hislarini uyg'otadi agar quvonmasak unda qalbimizda nolish g'azab <imans> nafrat kabi hislatlar o'sib chiqishiga yo'l ochamiz oqibatda o'zimiz ham azob chekamiz pauli so'zini shunday davom ettiradi o'zaro hamfikr bo'linglar takabburlik qilmay bechora hamda past tabaqali odamlar bilan do'st bo'linglar O'z bilarmonlik qilmanglar o'zaro ham fikr bo'la olmaydigan murosasiz kishi iso Masihga bo'lgan iymon asoslarini tushunmagan kishidir rabbimizga xos bo'lgan sodda soddadillikdan kelib chiqadigan o'y fikrlarga to'lish o'rniga takabburlikka to'lgan kishidir har doim davo janjal qilish arzimagan narsalar uchun talashish janjalga va tortishuvlarga bahona izlash iymonlilarga yarashmaydigan xislatdir. takabbur odamni mana shu hislatlari belgilaydi boshqalar bilan murosaga olmaslik, g'azablanish va jahl qilish davo janjal har doim boshqalardan nuqson izlab ularni yomonlab gapirish ularni pastga urish boshqalar kim ekaniga nimalarga egaligiga boyligiga ta'sir doirasiga va qobiliyatlariga qarab yon bosish faqat o'ziga nafi tegadigan kishilar bilan do'stlashish kabi xislatlarga ega bo'ladi takabbur odam o'zini har doim boshqalardan aqlli deb biladi boshqalarni past ko'rish bilan o'zini yuksaltirishni o'ylaydi takabburlik rabbimiz iso Masihning tabiatiga umuman xos emas iso sodda dil va muloyimdir aslida takabburlik degan narsa takabbur odamning o'ziga zarar yetkazadigan xislatdir. bu xislat o'sha kishining o'zini jazolaydi takabburlik inson qalbida lovullab yonadigan olovdir uning o'zini ham yoqib kulga aylantiradi takabbur odam o'zini qandaydir o'zgacha omadli boy va kuchli deb his qilsa ham aslida ichki dunyosida eng qashshoq va ojiz odamdir qachonki takabbur odam boshqalarni kamsitib ularni pastga urganida u boshqalar uchun o'z qalbini yopgan bo'ladi qulflaydi bunday odamning yuragi qotib qoladi natijada odamlarning barakalashlariga va ruhlantirishlariga ham yo'l yopiq bo'ladi ruhi va joni qashshoqlikda qolaveradi ammo qachonki kamtar bo'lishni o'rgansak insonlardagi yaxshi narsalarni ko'ra olsak va yuragimiz ularga ochiq bo'lsagina bizning qalbimiz ham qut barakalarga va ezgulikka to'ladi va ruhlanadi iso masihga iymon keltirgan inson muqaddas ruhining kuchi orqali paydo bo'lgan ajoyib hislatlari bilan bu dunyoga nur kabi yorug'lik taratishi lozim bizning fe'l atvorimiz bu dunyonikidan farqli bo'lgandagina biz bu dunyoga ta'sirimizni o'tkaza olamiz boshqalarni ham nurga rabbimiz iso masih tomon jalb qila olamiz dunyo nafratga va qasos olishga to'la har tarafda urushlar kelishmovchiliklar mavjud biz imonlilar esa nafrat va yomonlikdan ustun bo'lishimiz kerak havoriy paulus 12 ikkinchi bobni mana shunday so'zlar bilan yakunlab bizni da'vat qiladi agar iloji bo'lsa qo'lingizdan kelganicha barcha odamlar bilan tinch totuv hayot kechiringlar azizlarim o'zingiz uchun o'zingiz qasos olmang balki xudoning g'azabiga yo'l qo'yib bering axir muqaddas bitiklarda egamiz shunday deb aytganku men o'zim qasos va o'ch olaman muqaddas bitiklarda yozilganidey qiling dushmaning och bo'lsa ovqat ber chanqagan bo'lsa suv ichir shunda uning boshiga yonayotgan cho'x' yiqqanday bo'lasan odamlar nima uchun tinchlikdan zavq olishni o'rniga davo janjal va xafagarchilik keltirib chiqarganlaridagina ko'ngli to'lib zavq oladilar aslida bizga qarshi qilingan yomonlikning tashki zarari unchalik yomon bo'lmasa ham o'sha yomonlik natijasida qalbimizda paydo bo'ladigan nafrat hissi eng yomonidir bundan yomoni yo'q qilingan yomonlik inson qalbida xafagarchilik paydo qilib xuddi zahar kabi ta'sir qiladi yomonlikka yengilsak u bizda gina paydo qiladi gina saqlasak u xuddi zahardek butun hayotimizga zarar keltiradi masalan zaharli ilon yoki chayon bizni chaqsa biz esa ilonni o'ldirsak uning ustiga zahar to'ksak uni yomon ko'rsak bu ichimizni zahardan tozalay olmaydi ilonning zahariga uning ta'sirini qarshi faqat zaharning kuchini yo'qotadigan dori vositalarini qabul qilish yordam beradi xuddi shunday qilib biz ham bizga qilingan yomonlik va nafratga qarshi ruhiy haqiqatlar bilan qurollansakgina ularni mag'lub qila olamiz shu bois bizga yomonlik qilganda nafrat qalbimizdan joy olmoqchi bo'lganida bu narsa bizga zahar kabi zarar keltirishini bilishimiz lozim qalbimizgina yoki turli yomonliklarga to'lmasligi uchun rabbimizdan mehr muhabbat marhamat so'rashimiz kerak va ushbu xislatlar bilan yuragimizni to'ldirishimiz zarur nafratdan ustun bo'lishni istasak biz tinchlik shahzodasi iso Masihdan o'rnak olishimiz kerak qalbimizni uning tinchligiga quvonchiga va inoyatiga to'ldirishimiz kerak bizga qarshi qilingan adolatsizliklarga nohaq ayblovlar va tuhmatlarga azoblarga qarshi turish kerak emasmi yomonlikka qarshi turmasak yomonlik ko'payaveradi qasos olmasak yo'q bo'lib ketamiz deydiganlarga muqaddas kalom qanday javob beradi masihiy sifatida ba'zi bir odamlar yomonlikka qarshi umuman hech qanday qarshilik ko'rsatmaslikni qaror qilishadi o'ldirilsalar ham yoki jabrlansalar ham qarshilik qilmaslikni tanlaydilar boshqalar esa jamiyatdagi yomonlikka qarshi ma'lum qonun qoidalar asosida qarshilik ko'rsatishni o'zlariga yoki yaqinlariga keladigan dahshatlardan imkon qadar turli vositalar bilan himoyalanishni tanlaydilar albatta ba'zi holatlarda o'z joningizga yoki yaqinlaringizga xavf kelsa ularni himoya qilish maqsadida yovuzlikka qarshi turish noto'g'ri ish emas ammo hech qachon o'ch olish qasos olish niyati imonlining hayotida bo'lmasligi kerak tinmay yomonlik qilib kelayotgan insonlar bor ularni yomonlik qilishdan hech kim to'xtata olmaydi bunday vaziyatda xudoning adolatidan hech kim qochib qutula olmasligini esga olishimiz kerak qolaversa yomonlik qiluvchilarga xudo qarshidir har bir yomonlik qiluvchi nimaiki qilgan bo'lsa shubhasiz xudoning adolat o'rnatadigan kunida jazosini oladi badalini to'laydi xudoning odil hukmidan hech kim qochib qutula olmaydi xudo beradigan jazo inson bera oladigan jazodan ancha og'irroq shu bois biz bu masalada ham xudoning adolatiga va qasos olish faqat uning qo'lida ekaniga ishonib huzur xalovatda bo'laylik chunki eng to'g'ri hukmni va odil jazoni faqat xudogina bera oladi qasos olmoqchi bo'lgan odam o'zini <pirani>? ham boshqalarni ham jarohatlaydi agar kimningdir yomonlikka yomonlik qaytarish niyati yo'q bo'lsa unda davo janjallar ko'paymaydi va ular tez bosiladi qasos olish holati ikki tomonga ham zarar yetkazadi u otash kabidir ikki tomoni o'tkir bo'lgan qilich kabidir raqibidan o'ch olmoqchi bo'lgan inson o'zini ham yaralaydi gina saqlaydigan qasos olish niyatida yurgan odam boldiri singan oyog'i oqsab yuradigan odamga o'xshaydi xudoning haqiqati bizga dushmanimiz och bo'lsa ovqat berishni chanqagan bo'lsa suv ichirishni o'rgatadi va shunda uning boshiga cho'g' yiqqanday bo'lasiz deydi bu yerda yomonlik evaziga yaxshilik qilsak boshiga yonayotgan cho'g' yiqqanday bo'lasan degan so'z yomon niyatni bildirishi mumkin cho'g' uning boshini kuydiradi-ku, deyishingiz mumkin vaholanki bu oyatning ma'nosi shunday ehtimol yomonlik qilganga yaxshilik qilganimizda uning vijdoni uyg'onar bunday odam nohaq va dushmanlik qilganiga pushaymon bo'lar xudoning oldida tovba qilib haqiqatni qabul qilar uning fikr hayollarini o'zgartirishga qodir narsani boshida yonayotgan cho'qqa taqqoslash mumkin <hudan> paulsning bizga bergan oxirgi da'vati shundan iborat yomonlik sizni mag'lub qilmasin aksincha siz yomonlikni yaxshilik bilan mag'lub eting yomonlik qachon va qanday qilib bizni mag'lub qilishi mumkin qachonki bizga qaratilgan yomonlik bizda gina g'azab va yomonlikka yomonlik qaytarish qasos olish istagini paydo qilgandagina yomonlik bizni mag'lub qilgan bo'ladi agar mening sizga bo'lgan qahr g'azabim sizda ham shunday qahr g'azabni uyg'otsa u holda yomonlik sizni mag'lub qilgan bo'ladi olim jorj vashington karver shunday degan edi Min, hech kaçan, duygusu, men hech qachon biror kimsadan nafratlanish tuyg'usi ichimda paydo bo'lishiga yo'l qo'ymayman masihiy sifatida bu odam yomonlikka mag'lub bo'lmaslikni tanlagan Masihiy nafaqat yomonlikka mag'lub bo'lmaslikni yaxshilik qilib yomonlikni mag'lub qilish kerak bu holat o't o'chiruvchilarning alangani o'chirishlariga o'xshaydi jamoatda ham biz tinchlik o'rnatib yaxshilikka boy bo'lib yomonlikni mag'lub qilib yashasak jamoatdagi bo'linishlarga davo janjallarga va ko'ngil qolishlarga chek qo'ya olamiz bir odam shunday degandi yaxshilikka yaxshilik qilgan insonga o'xshar yomonlikka yomonlik qilgan hayvon kabidir yaxshilikka yomonlik qilgan shaytonga o'xshar yomonlikka yaxshilik qilgan xudo kabidir qadrli iymonli birodarlar keling <yakşalik> biz rabbimiz iso Masih kabi bo'lishni tanlaylik undan o'rganaylik bugungi dasturimizda o'rgangan rabbimizga o'xshash fazilatlarda kamol topib xudoning nomini ulug'lab yashaylik